بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. Ko'p bor takrorlab ta'kidlaganimiz kabi mo'min musulmon inson hayotida ilm, ma'rifat juda yuqori darajadagi o'rin tutadi. Ilm, ma'rifatsiz hech narsa bo'lmaydi. Alloh taoloni tanish ham, Allohning ibodatini qilish ham, tirikchilik o'tkazish ham, turli aloqalarni o'rnatish ham boringki, hayotimizni har bir sohasida, har bir qiladigan ishimizda ilm kerak, ma'rifat kerak. Ana o'sha ilmsizlik, ma'rifatsizlik, shariat ta'limotlaridan bexabarlik, ularga amal qilmaslik oqibatida turli muammolar, noxushliklar, ko'ngilsizliklar, musibatlar kelib chiqadi. Bugungi suhbatimizda Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda hozirgi paytda xalqning ichida ko'payib qolgan ana o'shanday ma'rifatsizlik tufayli yuzaga chiqqan muammolardan biri to'g'risida so'z yuritamiz. Mani qabulimga turli tuman odamlar kelishadi. Kimlardir duo umidida, kimlardir tashakkur umidida, kimlardir yana boshqa ma'noda ko'plar savol so'raydi. Ko'plar shikoyatlar qiladi. Ana shu shikoyat va savollarning ichida omadsizlikdan shikoyat qilayotganlar ko'p. Ishim yurishmay qoldi, qarzga kirib qoldim, bir necha ishni almashtirsam ham hech bola chaqamni boqishga imkon topolmayapman. Boshqalarga aytsam, senga ilm amal qilib qo'ygan, baxshiga bor deyapti, undoq qilyapti, bundoq qilyapti degan shikoyat nihoyatda ko'p. Shikoyatini eshitgandan keyin o'zlariga savol berib, o'zini tutishini so'rab surishtirsangiz, ayni shu ma'rifatsizlik, jaholat, kasb nima ekanligini bilmaslik, turmushni o'tkazish bo'yicha shariat ta'limotlaridan bexabarlik va shunga o'xshagan nuqsonlar kelib chiqadi. Mana shu hozirgi boshlagan mavzuimizni borib taqaladigan joyi kasb, rizq masalasi va rizqni kasb qilish masalasiga borib taqaladi. Ana o'sha mavzu bo'yicha dinimizni ta'limotlarini bilganlar, ixlos bilan Allohni o'zidan so'rab harakat qilganlarga ko'plariga Alloh taolo o'sha rizq ro'zini keng qilib qo'ygan, turmushini barakotli qilib qo'ygan. Bu borada ma'rifatsiz, shariatga amal qilmay, turli ko'chalarga o'zini urganlar yuqorida o'zlarini shikoyatlari kabi qarzga botib, oilasida noxushlik, oila a'zolarini boqolmaydi, nafaqasini bera olmaydi, bir yoqdan qarz, bir yoqdan nafaqa, yana boshqa mushkulotlarga o'ralashib qolgan bo'ladi. Ana o'shalarni demak shariatimiz asosida biz tahlil qilib, o'rganib, shunga astoydil amal qilishga o'tishimiz kerak. Rizq masalasiga kelganda, bizi aqidamizda rizqni Alloh taolo yaratadi, xalq qiladi. Butun mavjudotni rizqini Alloh taolo yaratadi. O'zi yaratgan narsalarini gultoji, o'zining yer yuzidagi o'rinbosari inson zotini rizqini ham Alloh taolo yaratadi. Toshni tagida ko'zga ko'rinmay o'rmalab ketayotgan qumursqa degani chumolining kichkinasi. O'shini rizqini ham Alloh yaratadi. Ikkovini orasidagi nima bo'lsa, hammasini rizqini Alloh yaratgan. Demak, inson o'zimni rizqimni o'zim yarataman desa, u yolg'onchi bo'ladi. Allohga sheriklikni da'vo qilayotgan bo'ladi. Rizqni Alloh yaratadi.
har bir mo'min musulmon inson shunga sobit aqidada bo'lishi kerak, mustahkam turishi kerak. Bandani rizqqa tegishli joyi nima? O'sha Alloh yaratib qo'ygan rizqdan kasb qilishni, ya'niki o'ziga atalganini terib olish uchun harakat qilishni kasb deyiladi. Rizqni Allohga bog'liqlik joyi rizq, uni Alloh xalq qiladi. Bandaga tegishli joyi o'sha Alloh yaratib qo'ygan rizqdan o'ziga atalganini terib olish uchun qilgan insonning harakatini kasb deyiladi. Ana, demak, siz bilan bizni bugungi kungi hayotimizda tanovul qilayotgan nonimiz ham rizq, ichayotgan suvimiz, choyimiz ham rizq, shirin shakar turli ovqatlar ham rizq va boshqa kiyim-kechagimiz ham rizq va hayotimizga ketadigan har bir narsamiz rizq. Buni Alloh yaratib qo'ygan. Siz bilan bizga rizqingni terib ol deb buyruq qilib qo'ygan. Halol rizq talab qilish har bir mo'min musulmonga farzdir. Farz. Halol rizq talab qilish mo'min musulmon uchun farzdir. Hadislarda farzun ba'dal furuzi degan, farzlardan keyingi farzdir. Ulamolar bu gapni tahlil qilib aytishadiki, mana shu 5 farz bor-ku. Iymon, namoz, ro'za, zakot, hajdan keyingi farz mana shu rizq talab qilish deyiladi. Yana aytishadiki, farzlardan keyin farz deganini yana bir tavili, bu tugamaydigan farz. Bugungi rizqni talab qilishing farzmidi? Bir uxlab tursang yana talab qilishing kerak, yana farz bo'laveradi. Umrni oxirigacha to'xtamasdan farz bo'laveradi. Mana shu aqida mo'min musulmonlarning har birida sobit bo'lishi kerak. Yana qaytarib ta'kidlab aytamiz, halol rizq nima qilib bo'lsa ham emas. Halol rizq talab qilish mo'min musulmon uchun farzdir. Buni qilmasa gunohkor bo'ladi. Farzni tark qilgan banda sifatida Allohning huzurida osiy bo'ladi. Ana endi o'sha talab qilish yo'lini ham shariat ko'rsatib bergan. Birinchidan halol bo'lsin desa, ikkinchidan demak o'sha halol narsani topish harakating ham shariat ko'rsatmasiga muvofiq bo'lsin. Ishing ham shariat ko'rsatmasiga muvofiq bo'lsin. Ana endi o'sha kasb-kor degan ma'nosi shu. Odamlar rizq topish uchun qandaydir kasbni, hunarni o'rganishlari kerak bo'ladi. Inson insoniy jamiyatda yashaydi. Shu hayotda o'ziga o'xshagan boshqa insonlar bilan muomalada bo'ladi. Bularning muomalasini ko'pi mana shu rizq kasb qilishga bog'liq bo'ladi. Men inson jamiyatining bitta a'zosiman. Uy qurmoqchiman. O'zim qurishni bilmayman. Demak, ustaga ehtiyojim tushadi. Unga borib, menga shuna bir uy qurib beringlar, uy qurmoqchiman, shartnoma tuzaylik deyman. Demak, o'zim yashayotgan jamiyatdagi boshqa bir insonga ehtiyojim tushyapti. Ustalar shundan kasb qilib rizq topib yeydi. Bo'pti deydi. Men nima deydi? Sizni qurilishingizni qilib beraman. Bugungi narx bo'yicha buncha bo'ladi deb shartnoma tuzadi. Ovqat sizdan yoki bizdan, muddati buncha, sifati buncha deb hammasi kelishiladi. Xuddi shu asnoda menga birov kelib, falon ishim bor edi, qilib bering deyishi bo'lsa, men ham o'zimni kasbimga muvofiq ish bo'lsa, shuni qilib berishga o'taman. Demak, insonlar o'zaro bir-birlari bilan kasbini ishga solib muomalada bo'lib, rizq topadi ham, birovning rizqiga sababchi ham bo'ladi. Mana shu muomala go'zal bo'lishi kerak, chiroyli bo'lishi kerak. Ana shu ishlardan bittasi o'zi bilmagan ishni bilaman demaslik kerak. Yaxshi o'rganib,
mutaxassis bo'lib, ustozlaridan o'tkazib, ustozlari bolam endi sen ham mana shu kasbni egallading. Bizda o'rganding, necha yil shogird bo'lib yurding yoki o'qiding. Mana qo'lingga shahodating, mana duo senga borib endi o'zing shu kasbni qilaver, yetishib qolding, bola chaqangni boqaver desa, ana o'shandan keyin qilsin. O'zi bilmagan narsani ham men boplab yuboraman, qoyillatib yuboraman deb aldab odamlarning pulini olishga urinmasin. Hozir ko'pchilik shunaqa. Bir ishchi qidirib borilsa, birinchi hozir eng osoni mana shu ko'chaga Madikor bozorga boriladi. Kim suvoqchi desa hammasi men deydi. Bo'pti yur, qani desa andavayingiz bormi deydi. O'zining andavasi yo'q. Usta emas. Lekin aldab birovni borib, chalabula ishini qilib, pulini olib qochmoqchi. Boshqalari ham shu. Mana shu shaharda katta binolarni men qilib beraman, men shuni o'qib chiqqanman deb buzib qo'yganlar bor. Menga o'zi shaxsan kelib aytdi o'sha muassasaning egalari. Bilmabmiz, bu o'shanaqa bilimsiz odam ekan, ancha narsamiz isrof bo'ldi. Qur'oni Karimda o'zing bilmagan narsani bilaman demagin degan. Mo'min odam unaqa qilmaydi, aldamaydi. Ana o'shuna qilib haligi ishim yurishmaydiganlarning ko'pi shu. Bilmagan narsasini bilaman deb borgan birov narsasini buzib qo'yib, u to'lab berasan debdi, qochib yurgan bo'ladi. Ana ma'rifatsizlikni bitta ko'rinishi, boshiga tushgan musibati. Endi bildi, yaxshi mutaxassis. Haqiqatan o'qigan, o'rgangan, shahodati bor, ustozga shogird tushgan, ustozi bo'ldi deb duo qilib bergan. Bo'ldi, yaxshi. Lekin o'sha ishni borib boshlaganda zarracha xiyonat qilmasin. Kasbiga xiyonat qilmasin, ish beruvchini haqqiga xiyonat qilmasin. Chin dildan har bir ishni yetuk me'yoriga yetkazib, risoladagidek qilib ado etishni o'zini muqaddas burchi deb bilsin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom aytadilar: "Innalloha ta'ala yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu." Qachon sizlardan biringiz bir ishni qiladigan bo'lsa, Alloh taolo o'sha ishni oxiriga yetkazib go'zal qilishini yaxshi ko'radi deydi. Chalabula qilmasin. Bitirmasdan qochib ketmasin. O'sha qochib ketdimi, o'sha bitta odamni ishini buzganlik yetadi. Hammaga aytadi haligi odam. Palonchini qilsam, manaqa tashab ketdi, sizlar aytayotganlaring, unga ish berib qo'ymalaring deydi, keyin ishim yurishmayapti, omadim kelmayapti deb yuraveradi. O'zi bu yoqdan rasvo qilib qo'ygani o'ylamaydi. Ixlos bilan qilsin. O'sha shartnomaga muvofiq qilsin. Hozir Allohu a'lam, Alloh o'zi biladi, lekin 70% ustaman deganlar hammasi aldamchi. Aytgan kuni kelmaydi, kelsa kech keladi, erta ketadi, ishni yaxshilab qilmaydi, ish bajarmasdan oldin pul so'raydi. Hammasi shunaqa. Shularning ichida o'sha 30%, 40% ustalar bor, haqiqiy ustalik o'zini faxri deb biladi ular. Guruhlari bor, shogirdlari bor, ustozlari bor. Hamma narsani qoyillatib, asbob uskunasini 100% chiroyli qilib qo'ygan. Kelib shartnomani tuzadi, aytgan soatida keladi, ishini boshlaydi, aytgan soatda bitiradi, haqqini olib ketadi. Yana boshqa yoqqa borib ishlaydi. Mana u notavon yuradi. Takasaltang bo'lib, ish ham bitmaydi, uyni egasi xijolat, falon kuni bitirib beraman degan 2 barobar vaqt o'tib ketyapti, u ish bitmaydi, sifati chatoq. Undan keyin unga yana kim ish beradi? Ana omadsizlikni o'ziga o'zi chorlab olyapti. O'ziga o'zi chorlab olyapti.